Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Hozir ko'rsatuvimiz asosiy mavzusi mana shu sanshor degani mana. Mana shunday bo'lib qor shudringga o'xshab qoladi mana. Ko'rinyaptimi mana? Endi bu yaxshi ham qolgani hozir sizlarga ko'rsatishgani yaxshi oson bo'ldi. Bu olmani orasidaligi uchun ikki bu olmaga alohida uhajvut qilamiz bu. Shuning uchun bu mana ko'rdik. Endi buni o'sha hozirgi nimadan davo topganini ko'rsataman. Uzumlarga nima deysiz endi, hurmatli agronom? Mana uzumlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Bandlari top toza mana, hech qanaqangi chang, oydium, sho'rdi nimasi yo'q. И barglarga e'tibor beradigan bo'lsak, mana barglarda o'sha uchraydigan antragnoz, mildiu degan kasalliklardan ham hech qanaqangi bir belgi yo'q. Va donlarni mana asta katta qilyapti. Suvlashayotgan paytda deymiz uzumni. Bu paytda har xil preparatni berib bo'lmaydi. Ba'zi preparatlar yorib yuboradi uzumni. Qotirib qo'yadi terisini aka. Oziq oqimidan oziqqa kelib turadi, uzum yoriladi, chirib ketaveradi. Chirib ketadi. И ba'zi preparatlar bor, ular uzumda dog' qoldiradi. Mevasida o'zini dog'ini qoldiradi. Kichkinaligida u qolmaydi dog'. Mana aynan mana shu suvlash paytida dog' qoldiradi. Demak, bu yerda ham bir oy burun ozroq bitta yarim chang ko'rgan edik. Mana entalikur preparatimizni ishlatganligi uchun bu faqat asorati qolgan. Bir joyga to'plab qo'ygan. Shu yoyilib turgan kasallik shunday olib kelib to'plab qo'ygan. Demak, juda yaxshi ishlagan. Shundan shaqa qilinadigan ish endi bu uzumni o'sha dog' qoldirmaydigan, terisini qotirib qo'ymaydigan, juda ham mayin ishlaydigan bir fungisitimiz bor, krizaksin degan. Ana shundan foydalanish kerak. Profilaktika maqsadida 2,5-3 grammi 10 litr suvga yetadi aka. Va uzumlarda o'sha stressga tushmasligi uchun unga qo'shib albatta VL77 preparatidan ham 10 gram qo'shib ishlatish tavsiya qilamiz. Uzumlaringizga gap yo'q, aka. Juda chiroyli, go'zal. Omon bo'ling. Shunchalik shu imtihondan o'tib baho qo'yib berasizmi har yili? Baho ber. 6 baho qo'yib beraman. Bo'ldi. Uni o'rniga bitta nima qilib beravering? Marojnami? Bo'ldi, bo'ldi, aka. Bitta marojni manda, aka. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Xudo xolasa bugun mana 18-chi yulga keldik. Yozni ham yarmidan o'tdik, xudo xolasa. Hazil-hazil bilan. Yozni ham oda qilay dedik. Barcha bizni ko'rib turgan butun dunyo bo'yicha muxlislarga, bog'bonlarga, hurmatli o'rtoqlar, hozir uzumlarga umuman nomi meva, shoptoli deysizmi, olma, shoptoli pishib qoldi, lekin kechkilar olmalarga, asosan uzumlarga hozir chang sho'r tushyapti. Eng asosiy yangilik, zo'r yangilik bu o'sha bu ximikatlarni oldin nomini aytmas edik. Chunki ularda faqat o'zimiz qo'llar edik va o'sha qayerlardadir shu nomli, masalan, o'sha karate degan nomni aytadigan bo'lsak, bu hamma joydan chiqar ekan, dunyoning hamma joyidan. Va o'sha bizga aytgan o'sha dorilar, masalan, bir bitta mamlakatdan chiqqan bo'lsa, yana shuni aytib qo'ysam, boshqa joylarga, boshqa mamlakatdan shuni chiqqani bo'lar ekan. Keyin buni o'xlamasi kelyapti juda ham ko'p. Mana yana o'tgan safar videoda sarlab qo'ysam, kimdir so'kinib yotibdi, mayli, Alloh rozi bo'lsin. Shu ol targ'imizda juda ham ko'p nimalar uzumzorlar bo'lganda, bitganda shu tepib qo'yib, o'sha buyuk mamlakatdan kelgan dori o'sha gerbitsidni qo'shib yuboribdi. O'tni o'ldiradigan. O'tni o'ldiradigan dori tepib uzumlar yetar kabi bo'ldi. Mana shunaqa pishib turgan uzumlar yo'q bo'ldi. Mana men o'sha shundan qo'rqardim, chunki oldin ham shunaqa voqea juda ko'p bo'lgan. Shuning uchun buni aytganim qo'rqardim. Mana xudoga shukr, endi juda ham bir balnoy tochka bor edi menda, qutuldik undan, xudo xolasa. Kimdir har kim bizga bizga shu qancha muxlislar ko'rib turgan bo'lsa, bizdan nimadir naf olsa, shu xudo yo'liga. Chunki inson dunyoga kelibdiki, nimagadir foydasi tegsa, hayot davom etaveradi. Kanalni rivoji uchun, masalan, mana endi o'zimizda yana bir nimasi lokalniy preparat. Lokalniy degani oldingi o'sha ximiyaviy vositalarimiz kontaktni yo bo'lmasam sistemniy bo'lardi.
Kentak ne diyeceğine çatkende şunu yelese, öyle haşorat öler eder. Sistem ne diyeceğimiz bu sefer? Sistem ne diyeceğimiz? Şu darağa hep koysak, mesela üzümlerde taraf üzümde meyve asa mı soru valadı ki, tane soru valadı. Ana şunu tamirini yelese ya, umman tanasını yelese, öyle her bir üzümlüde tanani yelese höl namlik var ki, şunu öyle verir. Yani bu lokal ne diyeceğine? Ham, kentak ne? Ham sistem ne? En asosiysi bu o'sha o'zimizni O'zbekistondan, Namangandan, ifoda firmasidan chiqyapti mana. Ko'rindimi? Mana. Emblemasini ko'rib olinglar, mana. Ifoda. Mana ifoda. İfoda krezoksin. Krezoksin 50 foizlik. Mana ko'rdilaringiz. Mana ko'rdilar. Chunki oldin men o'sha har xil mana foydalanardik. Uji 1 oy, 1.5 oy bo'ldi. Techeniya paltara goda paltara besa deydi. 1.5 oy ichida buni sina mana uzumlarda eng jarayonida o'tish davrida va mana barglarni zeb-zelyonlik bo'lishida keyin uzumlarga shira shang yo'qligida foydalandik. Mana hozir natijalarni ham ko'rsataman. Juda ham ko'pchilik shashilib-shashilib o'sha aytmagan biz chunki o'zimizdan bu juda nodiy narsa. Men o'zimda hovlimga sepsam mayli. Bu O'rta Osiyo bo'yicha barcha do'stlarimiz ko'radi. Agar ozgina zarar ko'radigan bo'lsa, bu bizga to'g'ri kelmaydi. Chunki mana o'zimda oltarig'imizda kerak bo'lsa o'sha video olib o'rtog'imni bog'i uzumdori eng zo'r rizomat ota uzumi ketdi. Urib shuni sepgan. Oldingi videoda aytdim, to'laydim yo'qmi endi xudo biladi. Bu boshqa buyuk mamlakat. Eng otini aytmayman. Eng biz ishongan mamlakatlar. Endi mana eng asosiysi bu ifoda firmamizni kimgadir yomon ko'rinishi mumkin. Telefon nomerlari turadi. Katta bog'larni kerak bo'lsa o'rganib beradi. Agronomlar bor respublika bo'yicha. Hatto buni ana eng mazza qilganim, buni xursand bo'lganim, buni chet el o'sha buyuk-buyuk mamlakatlarga olib ketyapti ekan. Chet ellar, Yevropalarga olib ketyapti ekan ko'proq. Sababi ular ham o'sha sinovdan o'tiryapti. Eng asosiysi boshqa nimadan kelgan? Boshqa mamlakatdan kelgan dorilarimiz salqin havoga moslashgan, namlikka. Yana bizda havo 45 hozir. 40 gradus, undan ortiq issiqlarga, shu issiqqa havosiga moslashgan deb nima bo'lar ekan. Chunki salqin havoda boshqacha ta'sir qiladi, issiq havoda boshqacha. Shuning uchun bular hamma yoq hisobga olingan. Shuning uchun o'rtoqlar, mana buni hozir polni sanchorlarga bir obrabotga qilib chiqaman. Shu bilan yana 20 kun, 30 kun mana o'yda keyingi o'yda yarimiga borib oladi. Chunki hozir issiqda chanchu albatta tushadi. O'sha yorilyap turganlarni ham o'sha qatirib qo'yadi. Sababi o'sha kerakli mahsulotlar ichida bor o'sha nimalarga qarshi. Albatta bu hozir eng asosiysi tezroq o'sha kimda har bitta O'zbekistonimiz har bitta oblastimizda markazda shu ifoda nimasi bor. Ifoda nomerini qo'yib qo'yamiz albatta. Bemalol endi qo'rqmasa man Yusuboy ko'rib turgan bo'lsangiz, qoraqalpoqliklar, qoraqalpoqliklar, Qirg'iziston, Qozog'istonliklar, O'zbekistonimizning hamma burchagidagilar, katta bobolar bemalol bu men xursand bo'lganim, o'sha har bitta oblastda markazi bor ekan. Agronomlari bor, kerak bo'lsa o'sha o'rgatib beradi yoki ko'rsatib beradi katta bog'larga. Shuning uchun omon bo'ylar, sog' bo'ylar, mana hozir buni grammini aytmadim-ku. 10 litrga 2.5 3 gram 10 litrga. 10 litrga uni sababi 5 litrli idishga quyib olasiz, quyib turib aralashtirib keyin quyamiz. Mana hozir ko'rsataman.
mana o'sha radaming gold bo'larini shunga o'xshab parashyut holatda mana. Mana parashyut holatda suvga qo'shamiz mana buni. 5 grammini mana. Keyin buni aralashtiramiz. Hop. Mana. Aralashtiramiz. 5 gramni nima qildik? Parashyut aralashtirib mana. 5 gram 10 litrga. Mana aralashtirdik. Endi bu 5 gram. 5 grammi 20 litr suvga bo'ladi mana bu holda. Mana hozir quyamiz. Mana 20 litr bo'ldi. 20 litrni qildik mana. O'zining belgisi bor o'zini. Mana endi xo'sh. Uni yurgizamiz. Mana davom qildik, yo'qmi?
mana hurmatli do'stlar, o'sha changitib apparatni yopib chiqdik mana. Ora-orasiga kirdi mana. Mana shu yerda endi mana o'sha ancha kun bo'ldi mana. Sizlarga chang to'planadi. Va orasiga va shuni qatirib qo'yadi. Mana shu bilan 20 kun 30 kun prosesni qilaveradi mana. Mana. O'shani qolgan qora eshitdim mana. Ash ko'payib, qorayib kasallik bo'ladi. Mana shular ham boshlanishi kasallikdi mana. Qorayib qolish. O'sha rak kasali shuni ham oladi. Hurmatli o'rtoqlar, yana bir nima har qanday o'sha hovliga har qanday dori vositasini vitaminmi o'sha kimyoviy preparatni sepganlaringizda bir oddiy shampun bor 10 grammi deta bir qoshiq kichkina qoshiqda 10 litrga yetadi 10 litrga o'sha 10 gram qo'shib olsalaringiz o'sha yoki bo'lmasa 20 litrli bo'lsa 10 litr ham 10 gram ham yetadi yoki bo'lmasa o'sha 10 litrga 10 gram yoki 5 gramdan 10 gramgacha 10 litrga qo'shsangiz shampun oddiy shampun tan importni shampunni qilmaylar eng arzon shampun Papa, o'sha shampun bilaslar siyg'antirib beradi, yopishqoq bo'ladi. O'sha juda ham katta bizda o'sha masalan 100% shampun qo'shmaganda 100% ta'sir qiladigan narsa bo'lsa, shampun qo'shganda 120, 130%gacha, 150%gacha yordam beradi. Juda ham ko'p oldinlari shampun yo'qligida biz o'sha sovundan foydalanar edik. Keyin sodadan foydalanar edik. Hozir tajriba bo'lib, qo'shma etsa bo'ladi shampun. 10 litrga 5 gramdan 10 grammgacha bo'y o'sha parashokmi, suyuq, o'sha ximiyaviy vositami, hatto vitaminlarmi, o'sha daraxtlarga sepadigan. 5 gramdan 10 grammgacha qo'shib o'rasiz. Juda ham yangilik ko'p, kuzatib boringlar. Yana bir bora assalomu alaykum hurmatli o'rtoqlar. Mana juda ham o'sha banlik tochka bo'lar edi. Men albatta otini ayta olmasdim chunki unga javob berish kerak. Men juda ham ko'p nimalarga aytganman hozirgacha o'sha agromagazinlarga. Hoy, shuni firmasini aytgan. Nima qilay? Agar garantiya bersa, yorataman deganda vaqti hammasi ishonmasdi deb bilsam hammasi ko'pi tushunolmadim lekin mana hozir qo'rqmasdan shu zavodda borib ko'rdik va kelishdik ular o'sha eng asosiy yoqqani respublikamiz hamma oblastlarida shularda agenti bor javob beradi yetkazib beradi kerak bo'lsa bu juda ham katta baxt chunki katta katta maydonlarga juda ham ko'p dehqonlar paxtalarga g'o'za bug'doylarga qovun tarvuzlarga oladi tikib bir yillik umrini tikib bir yillik dehqonchilik tikib ishonib oladi uni taxminan hech kim javob bera olmaydi va borib katta polilarni tushuntirib bera olmaydi allohga hamd sanolar bo'lsin mana o'zimizda shunchalik bir nimamiz bor ekan mana endi hayishdan ko'ra kech hali ham bo'lsa yetib bordik ko'zim bilan ko'rib va nima qildim eng asosiysi bizni o'sha ko'rib turgan yusufboy siz o'sha tomonlarga nima bo'ling ko'rib turgan bo'lsangiz avvalo onangizga salom ayting o'sha nima bo'ling maslahatchi bo'lishingiz mumkin kerak bo'lsa shu ifodan kompaniyasini sizga o'sha mahsulotlari yetib boradi siz o'sha qoraqalpoqqa tarqatishingiz mumkin xorazmdan kim qiziqqan odamlar bo'lsa jizzaxdan kim bo'lsa surxondaryomi xorazm qashqadaryo bag'i samarqand jizzax navoiy buxoromi toshkentliklar farg'ona vodiymizku bemalol menga chiqishaveradi o'sha opisaniyada nomerlarimiz bor bemalol
nomerlarni yana qo'yib qo'yamiz. Mana juda ham yaxshi o'zgarishlar, xudo xolasa. Mana o'sha hozirgi setkanim chang sho'rga eng asosiysi o'sha chang sho'rni yo'qotadi va o'sha uzumimizni davolab beradi. Parashokli dori. 5 gramdan 6 gramgacha. Ha, 10 litrga 10 litrga 2,5 yo 3 gram. Men hozir 20 litrga 5 gram o'sha bitta kichkina qoshiqdan qildim. Parashok sifatida. Mana shu krezaksin ekan. Krezaksin 50%lik. Buni hamma yo'q, mana nimasida yozilgan. Undan nimalar mana. Nimasi? Buni o'sha Yevropaga olib ketishyapti ekan. Kerak bo'lsa bizdan. Chunki baribir albatta kimdir o'sha buni tavsiya qilyapmiz, reklama bas, tavsiya qilyapmiz. Eng asosiysi men hovlimga, mana hozir uzumlarimga bu naturalning bor narsa, polni sepib chiqdi, mana shu uzumlarim mana. Chunki ishonasiz. Mana hozir sepib chiqdim chiroyli qilib. Mana hozir 20 kun oldin sepilgan edi. Buni ham ko'rsatib video qilgan edim, lekin unda nomini aytmagan edim. Mana endi qo'rqmasdan nimalardan o'tdi. Chunki biz vet aptekalardan olardik-da, ular magazinchilar endi o'z tavsiya berardi. Lekin mana endi bizga o'sha haqiqiy egasini topib tavsiya beryapti. Ifoda firmasi Krezaksin mana yana. Buni nimalarni o'qib beraman alohida, nima endi uni aniq-ku, chang bilan sho'rga. O'sha hozir havo isiganda birdaniga isib ketganda o'sha tanaga chang sho'r tushadi va o'sha mevalarni yorib tashlaydi. Shundan saqlaydi xudo xolasa. Omon bo'linglar. Juda ham hali yangiliklarimiz ko'p. O'sha hozir o'rgamchi kanamiz bor, shiraga qarshi ertaga xudo xolasa ko'rsatib qo'yamiz. Shiralarga ham eng zo'r parashoklar bor. Hozir yana vegetatsiya boshlandi-da. Mana yangi o'sib chiqqan uchidek shoxlariga shira tushadi. Shunga ertaga xudo xolasa kutatib olasizlar, xabar qilamiz. Omon bo'linglar. Barcha bizni ko'rib turgan butun dunyodagi o'sha muxlislarimizga alangali salom. Mana biz o'sha uzumlarimizga hozircha sep chiqdik. Bitta eng nimasi qovoqlarga ham polni bizda o'sha meva chevalari hammasi shundan nima oladi mana. Hozir juda ham mana shu uchiga kasallik ko'p tushadi. Mana qovoqlarimiz ham barki sog'lom. Mana. Ertaga xudo xolasa rang bergizadigan nimalarimiz bor. Ularni ham yo kechki paytga qilamiz. Kuzatib borasizlar o'sha mana shu rang bermagan shoptolimi, uzummi, mevami hammasiga rang bergizadi. Ana. Qarang, qo'shmaq, qo'shmaq. Buni qarang. Voy. Shoptolimni hidini qarang. Baraka bo'lar ekan mana qo'shmaqlik bo'libdi. Ana shitlari qorayib ketaveradi o'sha chang sho'r tushsa. Qovoqlarimiz ham zo'r mana. Qovoq deb ham sepiladi. Arkini orqasiga kasallik tushadi. Shirasini hamma yo'g'ini o'ldiradi. Kimdir qovoqda ham so'rabdi, mana qovoqda ham barkini qirqib chiqasiz. Qirqib chiqsa tepaga chiqib ketadi mana. Tepada yashaveradi. Mana gullarimiz. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana qaytarib aytaman, hurmatli bog'bonlar, har qanday o'sha nima vositasiga shampun 5 gramdan 10 gramgacha qo'shib boraveringlar. Yaxshi bo'ladi. O'sha yopishtirib, foydaliligini, koeffitsientini ko'paytirib beradi. Barcha bizni ko'rib turgan Qirg'izistonlik do'stlar alohida kechagi bola opatlardan xudo o'z saqlasin. Kimlardir qazo qilgan bo'lsa, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Barcha do'stlar kim? O'sha biz ko'rib turgan do'stlar shu
Qirg'izistonli do'stlarimga ta'ziya izhor etib, nimada kam aytib qoldiringlar, chunki har na ko'ngil, har xil inson bor. Qirg'iz birodarlarim juda ham katta ofat bu tomonda Andijonda o'sha Xo'jobod bilan buloq boshiga o'tibdi. Xudo saqlab, juda ham katta suv bo'libdi. Shuning uchun barcha bizni qirg'iz do'stlarimizga sabr bersin. Kim yaqinini yo'qotgan bo'lsa, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Dunyoning ishlari shunaqa ekan, kutilmagan o't balosi, suv balosidan o'zi saqlasin. Hurmatli bizni ko'rib turgan Surxondaryoliklar, Qashqadaryo, Navoiy, Buxoroliklar, yaxshimisizlar? Jizzaxliklar, Samarqand shahri, azim samarqandliklar, qalaysizlar? Jizzaxliklar, Sirdaryo, Guliston, Toshkentliklar, Masturaxola ko'rib turgan bo'lsangiz. Bekovatli qarindoshlar, Kamronboy, qalaysiz? Katta yigit bo'lib yuribsizmi? Energiya aytganlarini qilib, shoptorlar qolgani pishdimi? Omon bo'ylar. Rossiyadagilar, Vladivostok, Krasnodar, Moskva, Leningrad. Volgogradliklar, Saxalin. Mana shu, mana o'sha nimalari bo'ladi mana. Boshlanishi mana oraliqda edi. Mana shularga yana hozir xipib tashaymiz hozir boflab. Mana shuni oqtarayotdim, to'g'ib oldim. Mana shunaqa bo'ladi. Mana shu shuni to'xtatadi mana. Mana endi shuni bu shu oraliqda olmaga aloqada setgandik-da mana shu. Yana boflab xipib qo'yamiz. Biz rezultatni ko'ramiz keyin. Keyin bu chanshor qolgan bularga ham tushadi olmalar, lekin uzumni yaxshi ko'radi. Hozir mana uzumda o'sha nimani ko'rsataman, bitganini, ta'sir qilganini. Hozir ko'rsatuv davomida ko'rsatib boraman. Shoptorlarimiz mana chiroyli bo'lib rang olish jarayoni bir ajoyib bo'ladi, qarang. Endi o'sha 10 kun 15 kun oldim probaga nima qilingan mana. Mana shu foydasi mana. To'xlab qo'yadi bir joyga mana. Hozirgi chanshurni ko'rdilaringiz mana foydasi. Mana. To'plab qo'yadi shunday qilib, qatirib qo'yadi va o'sha bizni hech bo'lmasa uzumimiz qoladi. Chirib yorilib ketmaydi mana. Mana. Shu to'plab qo'ydi mana. Ana shunday foydasi bor.